Bu тройка mizga qanaqa ta'rif bersak, shuncha kam. Mato shunaqangi zo'r, приятный. Boshqa magazinlarda потолок narxda sotilyapti, sizlar uchun скидка narxida beramiz. Ishoninglar, bu mato umuman качка bo'lmaydi, umuman dazmol talab qilmaydi. Kiyasizlar, bosib bosib baraka topib mazza qilasizlar. Fasonni ko'rdinglar, juda chiroyli variantda, карман lari bor. Bular, qaranglar, ustki qismlari mana туника qismlari, кюлот shimi и ustida mana bunaqa abayalari bilan, qaranglar, qanaqa zo'r turadi. Fason juda chiroyli, qaranglar, скромный, богатый. Zo'r tarafi, ustini ham boshqa xohlagan narsalar bilan bosib bosib kiyaverasizlar. Qaranglar, chiroyli variantligini, mazza qilib kiysizlar. Ro'mol, обувь umuman tanlamaydi, krossovkalar bilan ham zo'r turib beradi. Joy, yosh umuman tanlamaydi, xohlagan joylarga kiyaversanglar bo'ladi. Bularni ranglari bilan olib kelganmiz. Qaranglar, mana bunaqa коричневый расцветка sidan ham olib keldik. Bularni orqa qismlarini ham ko'rsanglar bo'ladi. Qaranglar, Swarovski tosh и вышивка variantda. Oldi qismlari ham shunaqa скромный, богатый, oddiy emas, bachkan emas, shundoq kiyaversanglar bo'ladi. Hammaga ham birdek yoqib ketaveradi. Рукава qismlari ham alohida temir, rosa zo'r ishlangan. Ko'rdinglarmi, qanaqa chiroyli turadi? Cho'nchaklari ham kattagina, hurmatli obunachilarimiz. Bilan shimlarni ham ko'rsanglar, mana bunaqa kenggina variantda. Razmerlari 1 XLdan boshlanadi 7 XLgacha. Ko'ryapsizlar, ikki xil расцветка si, egnimdagi qora и mana bunaqa коричневый rangini ham ko'rdinglar. Qaranglar, mana bunaqa тройка ham olib kelganmiz. O'zi sizlarga zo'r variant qilib тройка larni olib kelib qo'yyapmiz. Xohlagan расцветка larda bemalol xohlagan tanlovsanglar bo'ladi. Mana bunaqa variantini qaranglar, qanaqa chiroyli turadi. Bizani obunachilarimiz ichida o'rangan, o'ramagan opa singillarimiz juda ko'p. O'shalar uchun har bittasini o'ylagan holatda assortimentni katta qilib olib kelib qo'yamiz. Ulgurib olish o'zinglarga bog'liq. Fasonni ko'rdinglar, bular ham juda chiroyli turadi, ixcham. Orqa qismlarida и oldi qismlarida вышивка и Swarovski toshlar bilan bezatilgan, juda chiroyli, необычный, hammani ustida umuman ko'rmaysizlar. Shimlari ham, mana, ko'rsanglar, katta и kenggina. Razmerlari 1 XLdan 7 XLgacha. Shunaqangi zo'r variantda, ko'rdinglar. Bularni shimlarida ham cho'nchaklari bor variantimiz. Kiyganda ham umuman odamni zeriktirmaydi, havo o'tkazishi 100%. Narxlari 850 000 so'mdan. Bu narx bemalol стоит qiladi, boshqa magazinlarga nisbatan ancha arzon olasizlar. Har bitta narsani arzoni, qimmati, originali, подделка si и люкс kopiyasi bo'lganda, eng original zo'rlarni bizdan topsanglar bo'ladi. Hammanglarni magazinda kutib qolamiz. Magazin lokatsiya: Toshkent shahar, Uchtepa tuman, Parhazga dehqon bozorini yonginasida joylashgan. Bemalol kelaverasizlar.